Dalillardan yana biri. Yeryüzündeki o'simliklarning yaratilishi ham Allohning borligiga yorqin dalildir. Qur'oni Karimning An'om surasida shunday deyilgan. وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل ومن طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعه إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون. U osmondan suv nozil qilgan zotdir. Biz o'sha suv ila turli nabotatlar chiqardik. Undan yashil giyohlarni chiqardik. Undan g'ujum-g'ujum boshoqlar chiqaramiz va xurmodan uning navdalaridan yaqin shingillar chiqaramiz va uzum bog'lari chiqaramiz. Bir-biriga o'xshagan va o'xshamagan zaytun va anorlarni chiqaramiz. Uning meva qilish paytidagi mevasiga va pishishiga nazar soling. Albatta, bunday narsalarda iymon keltiradigan qavm uchun oyat belgilar bor. Ushbu oyatda undan g'ujum-g'ujum boshoqlar chiqaramiz degan jumla yashil o'simlikdan don chiqqani demakdir. Hozirgi zamon ilmining ta'kidlashicha o'simlikning yashil baklaridagi hujayralar vositasi bilan ozuqa moddasi yetilib chiqadi. Inson barpo qilgan eng mukammal korxona ham yashil barkdagi hujayra korxonasichalik narsa ishlab chiqara olmaydi. Yana Qur'onning Rad surasidagi oyatda tuprog'i, suvi bir xil bo'lgani bilan o'simliklarning mazasi har xil bo'lishi bayon qilingan. وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان غير صنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون ويرزد قشن بولكلار بار شنندك أزملار باغلار إكنزاخلار شخلغان وشخلمغان خرمالار بولب برخل سوء إلى صغار دولار ularning ba'zilarining mevasi ba'zilarinikidan afzal qilamiz. Bunda albatta aql ishlatuvchi qavmlar uchun oyat belgilar bordir. Zumar surasida Alloh taolo yer yuzidagi o'simliklarning rangi har xil bo'lishiga e'tiborni jalb qiladi. Alam tara annalloha anzala minas samai ma'an fasalakahu yanabi'a fil ard ثم يخرج به زرعا مختلفا ألوانه الله osmondan suv tushirib uni yerdagi manbalardan yuritib qo'yganini ko'rmadingmi? So'ngra u ila turli rangdagi ekinlarni chiqarur. Qur'oni Karim o'simlik a'zolarini erkak va urg'ochiga bo'linishini ham Allohning borligiga dalillardan biri deydi. Ba'zi bir o'simliklar o'z-o'zini changlata olishi ma'lum. Lekin shunday o'simliklar ham borki, ular havo va hasharotlar vositasi bilan boshqa o'simliklardan changlanadi. Shu to'g'rida Shu'aro surasida shunday deyilgan. Avalam yarau ilal ardi kam anbatna fiha min kulli zawjin karim inna fi zalika laaya. Ular yerga qaramaydilarmi? Biz unda karamlik juftlardan qanchalarini undirib qo'yibmiz. Albatta bunda oyat belgi bordir. O'simlikni o'sishi haqida doktor Zumerman aytadi. Har bir o'simlikni o'sishi uchun yorug'lik, kimyoviy moddalar, suv va havo kifoya qilmaydi. Balki urug'ning ichida bir quvvat bo'lib, munosib vaqt kelganda harakatga tushadi. Va bir ajoyib aniqlik bilan o'sadi. Urug' aslida ikkita hujayradan iborat bo'lib, ularning har biri ko'p sonli harakatlardan so'ng yangi bir narsani vujudga keltiradi. U narsa hayotga o'simlik bo'lib yo'l oladi. Shunday qilib bug'doyning urug'idan bug'doy, arpaning urug'idan arpa o'sib chiqadi. Ko'pchilik o'simliklar bir-biriga juda o'xshash bo'lishiga qaramay, har birining o'ziga xos sifatlari bordir.
iqtibos tugadi. O'simliklar bir-biridan farq qilishiga qaramasdan barchalarida topiladigan o'xshash belgilari ham bor. Masalan, barcha o'simliklar o'zidan ozuqa moddalarini, shuningdek, kislorod va suv chiqaradi. Ba'zi bir o'simliklarning urug'i, tanasi, barg va gullari bir-biriga o'xshaydi. Ular turli o'simliklarda bo'lishiga qaramay, bir-biriga o'xshash vazifalarni bajaradi. O'simliklar shu bilan birga tashqi ta'sirlardan bir xilda ta'sirlanadi. Masalan, barcha o'simliklar yorug'likka intiladi, yorug'lik bo'lmasa, ular halok bo'ladi. Mana shu ko'plab qoidalarni, jumladan o'simliklarni o'sishi va ba'zi sifatlarining meros bo'lib qolishini kim ishlab chiqqan? Bu savol bizni bundan ham qiyinroq ikkinchi bir savolga olib boradi. Birinchi o'simliklar qayerdan kelgan? Yoki boshqacha qilib aytganda birinchi o'simlik qanday yaratilgan? Teran tafakkur ko'zi bilan qarasak, mana shular o'zini o'zi yaratgan yoki birdaniga sababsiz o'zicha paydo bo'lib qolgan deya olmaymiz. Balki bularni yaratuvchi zotni izlashga majbur bo'lamiz.